Assalamualaikum. Bu Behzod Shuhrati va web kurslarimga xush kelibsiz. Web kurslarimda siz saytlar yozishni o'rganasiz. Sayt o'zi nima? Google ga kiramiz. Mana shu oxiridagi nuqta nimadir deb tugaydiganlar, shu hammasi sayt masalan, eng taniqli bo'lgani google.com. O'sha narsalar qida ishlatamiz va asosni masalan, rasmiy sayti mana bu. Bu internet tezligini o'lchash uchun sayt mana ko'rinishi oddiygina bo'lgan. Keyin shu web kurslarini tugatganlaringizdan keyin ana shu web kursimizda, ya'ni HTML, CSS va JavaScriptlarni tugatganingizdan keyin o'zingiz ham shunga o'xshagan saytlarni yoza olasiz va shu kursimiz davomida kichkina-kichkina loyihalar qilamiz. Masalan, mana bunga o'xshagan o'yinlar kodlarini yozishni o'rgataman. Xo'p, birinchi bo'lib eng birinchi ishimiz bu kompyuterni ingliz tiliga o'giramiz. Chunki men o'zim inglizcha ishlataman va IT sohani tanladingizmi? Sizga ingliz tili kerak bo'ladi va men bu keyword deydi, kalitli so'zlari inglizcha bo'ladi. Xo'p, uchun o'tkazish uchun pulsni bosasiz, nastroykaga kirasiz. Keyin time and language, vremya yozib turgan bo'ladi. Keyin uchinchisini bosib, shu yerdan o'zgartirsangiz bo'ladi. Xo'p, o'zgartirganingizdan keyin saytni yozish uchun bizga ikkita programma kerak bo'ladi. Bitta browser va kod yozish uchun code editor kerak bo'ladi. Men o'zim Google Chrome browserini ishlataman, chunki tez va o'sha developerlar, o'sha programmistlarga juda ham web developerlarga juda ham qulay. Ko'plari shuni ishlatadi. Agar Google Chrome bo'lmasa, uni tortib olamiz. Windows knopkasini bosasiz, keyin yozasiz Explorer. Bu ham browser, lekin buni saytga ishlatish juda noqulay. Xo'p, bunda yozamiz. Google Chrome download chiqib keladi. Mana o'zining rasmiy saytidan tortib olamiz. Hoziroq qilamiz. Bosganingizdan keyin, saytga kirganingizdan keyin mana shunaqa page'ga o'tadi va download Chrome'ni bosasiz. Xo'p, bu o'z avtomatik tarzda tortib bo'lish kerak edi, lekin internetingizga bog'liq-ku. Sekin ishlasa, mana bu linkni bosishingiz kerak bo'ladi, agar o'zi chiqib kelmasa pastda. Xo'p, mana bu narsani pop-up deyiladi. Men o'zim shunaqa keywordlarni inglizcha aytib o'taman. Xo'p, runni bosamiz tortib olish uchun. Tortib bo'lgandan keyin bu o'zi avtomatik tarzda ustanovka qiladi Chrome'ni kompyuterimizga. Browserdan chiqib ketamiz. Kimaymizmi? Google ustanovka bu bo'lganidan keyin yarlik chiqadi, demanikidek. Yarlikka keyin shu yangi browserga Google Chrome'ga kirib, Visual Studio kodini tortib olamiz. Nimaga desangiz, Visual Studio yengil va juda kuchli programma. Yengil degani juda ham kuchli kompyuter kerak bo'lmaydi buni bu programmani ishlatish uchun, oddiy kompyuter ham ishlata oladi tezgina. Hop, VS Code download Visual Studio Code, xuddi shu narsani bosamiz. Keyin kompyuterizni sistemasiga qarab xohlagan versiyasini tanlasangiz bo'ladi. Menga Windows kerak. Windows'ni
tanlayman ve tortishni boshlaydi. Bu mana bu fayl 76 MB atrofida bo'ladi. Hammasini tortib mana bu Lunda to'li bo'lganidan keyin mishkan o'ng tarafini bosasiz da show in folder deb bosasiz. Show in folder fayl qayerga o'sha qayerda yuklanayotganini ko'rsatadi. Qayerda turganini ko'rsatadi show in folder. Keyin to'li bo'lganidan keyin qilasizlar. Men esa cancel qilib turaman chunki men o'zi tortib bo'lganman bu narsani. Tortib bo'lgandan keyin show in folder qilganingizdan keyin xuddi shunday belgili bitta fayl chiqib turgan bo'ladi. Ikki marta bosasiz ustunlikka qilish uchun. Chiqib ketamiz, rozi bo'lamiz. Bu qayerda ustunlikka qilishni so'raydi. O'ziniki o'zi qo'yilgan joy ham yomon emas. Keyin bu narsalarni belgilab o'tamiz, tez. Keyin ustunlikni boshlaydi. Xo'p. Ikkita kerakli programma ustunlikka qo'yilik. Endi hozir men sizlarga HTML'ni farqini, HTML'ni, CSS'ni va JavaScript'ni farqlarini tushuntirib o'taman. Undan keyin bitta kichik programma yozamiz. Ana shu brauzerga Hello World degan so'zni chiqarib turadigan. Xo'p. HTML bu o'zi sayt HTML saytda nima borligini yozish uchun kerak bo'ladi. Mana bu saytda nima borligi HTML ga tegishli. Saytda dizayni, o'sha nima borligini dizayni CSS ga tegishli, mana ko'rinishi. Saytda aqlliligi, masalan, bitta joyda bosib joy o'zgarishi yoki to'g'ri noto'g'ri narsalarga javob berishi bu JavaScriptga tegishli. Hozir saytimizda JavaScriptsiz ham, CSSsiz ham ishlatib, faqat HTML o'zida ishlatib ko'ramiz. Mana shu ko'rinish faqat HTML da yozilgan bo'ladi. Bu bunga dizaynni qo'ysak, ya'ni CSS faylni qo'ysak, mana bunga o'xshagan chiroyli ko'rinishli dizaynlik sayt saytga o'zgaradi CSS faylni ko'rsak. Keyin JavaScript hozir dizaynni qo'shganimizdan keyin mana knopkalari ishlamaydi. JavaScriptni qo'shgandan keyin bitta yangilab olamiz va ana endi ishlashni boshladi. Masalan, qiyinligini tanlayman. Bu 28 bo'ladi. 28 deb yozaman. To'g'ri deb chiqqani, yashil yozuvdagi to'g'ri deb chiqqani shu JavaScriptga tegishli. Ya'ni o'sha to'g'ri yoki noto'g'rilik logikasi, saytimizning logikasi JavaScriptga tegishli. Bu narsalarga hali qayta-qayta ko'p o'tamiz va hozir bitta videodan tushunib olmasanglar, ko'p o'ylamanglar, hali ko'p kelamizda bitta-bitta tushunib olasizlar. Endi bitta programma yozamiz. Hello World yozuvini chiqarish uchun birinchi bo'lib desktopga folder ochamiz. Folder ikki yo'li bilan ochsa bo'ladi. Folder bu papkada. Keyin new mishkan o'ng tarafini bosasiz, newni tanlaysiz, yangi nimadir dedi. Folderni tanlaysiz. Bu birinchi yo'li. Tezroq bo'ladigan yo'li Ctrl Shift va N knopkasi. Ctrl Shift N o'sha yangi papka ochish uchun shunga o'xshagan qisqartma yo'llarini kursim davomida tushuntirib o'taman. Ishni tezlashtiradi. O'sha papkaga kirib, keyin text fayl ochamiz. Ya'ni o'sha yangi new va ketdi. New text document. Mana text documentni ochdik. Lekin bizga text document kerak emas. Bizga HTML fayl kerak. Faylni nomini o'zgartirish uchun viewga kirasizlar. Keyin optionsga kirasiz. Change folder shunga kirasizlar. Keyin view, yana viewni tanlab hide extensions for known file types ana shuni belgilangan turadi. Ko'pincha ana shuni o'chirib qo'yiladi.
o'chirib qo'yib apply keyin okay. Buni o'zgartirganingizdan keyin hammasini belgilab HTML ning nomini index.html qo'yaman. HTML. Hozir men faylni formatini tekstdan HTML ga o'tkazdim. Browser o'qiydigan format, ya'ni HTML ga o'tkazdim. Xo'p, mendan so'radi, "Rostdan ham o'tkazmoqchimisiz o'sha formatni?" dedi. "Ha." Mana. Sizga bo'lsanglar, men bu belgisi ham o'zgardi. Endi bu Google Chrome da ochiladigan fayl bo'ldi. Bundan chiqamiz. Hech nima yo'q. Chunki hech nima yo'qligining sababi biz hali bu men bu faylda hech nima yozmadik. Bu faylni olamiz, chap taraf bilan bosib turib code editorga ustiga tashlaymiz. O'sha papkani ochamiz. Ichi bo'mbo'sh mana. Endi hello world deb yozamiz. Bu hamma yangi programma boshlan o'rganishda boshlanganda kerak bo'ladi. Kerak bo'lmaydi, barakali so'z. Men o'zim ham ko'p ishlataman. Yangi tillar o'rganayotguncha eng birinchi programma shu hello world deb yozuvini chiqarish bo'ladi. Hop, hello world deb yozamiz, keyin buni saqlaymiz. Faylni o'zgartirganimizdan keyin saqlab qolish kerak. Fayl qilamiz, save qilamiz. Shuni bosamiz yoki qisqaroq yo'li control save qilamiz. Control save. Control save qilganimizdan keyin browser o'zi avtomatikki ochmaydi buni. U uchun bizga mana bu refresh refresh button dedi. Uni bosishimiz kerak yoki F5 ni bosishimiz kerak. F5 ni bossak ham refresh bo'ladi. Xo'p, bugungi videoga shuni tushuntirmoqchi edim. Birinchi kichkina programma va kelasi videolarda elementlarni o'rganamiz. Element bu ishlanishning asosiy qismi. Unda ichiga narsalar yoziladi. Qisqasi asosiy qismi. O'shani kelasi videolarda o'rganamiz. Bu video kursida sizlar bilan tag va elementlarni o'rganamiz va video oxirida mana bunga o'xshagan yozuvni brauzerda chiqaramiz. Birinchi bo'lib HTML fayl ochamiz. O'tgan videoda tekst fayl ochib, uni HTML faylga o'zgartirib, keyin Visual Studio'da ochishni o'rgatgandim. Bu videoda Visual Studio'ning o'zidan fayl ochamiz, HTML fayl. Kirgan paytda shunga o'xshagan ko'rinish bo'ladi va Control va End knopkasini qo'shib bosasizlar. Keyin tilni tanlaysizlar. Select language HTML yozasiz va oddiy hello yozib qo'yamiz. Tekshirish uchun ishlatmaymiz. Undan keyin control va S ni bosib saqlaymiz. Control save bo'ladi. HTML nomini index qo'yamiz. Xohlagan nomingizni qo'yishingiz mumkin. Masalan, birinchi saytim yoki shunga o'xshagan, lekin men index qo'yaman. Chunki bu veb kurslarni tugatib, o'zingizni saytingizni yozgan paytingiz, masalan, nimadir.com yoki nimadir.uz degan saytlarni yozganingizdan keyin asosiy HTML fayl index nomli bo'ladi va server birinchi bo'lib index HTML faylini qidiradi. Undan keyin qolgan HTML fayllarni xohlagan nomingiz bilan atasangiz bo'ladi. Hozircha HTML nuqta o'sha index nuqta HTML bilan qilamiz. Saqlayman. Papka, qaysidir papka turgan ekan. Join tanlayman. Rabochiy stol. Rabochiy stol. Men bu desktopda tushish kerak bo'ladi va saqlayman. Shunda chiqishi kerak. Mana chiqdi. Endi buni o'sha HTML fayl yozgan HTML faylimizni olib Google ustiga, o'sha brauzerning ustiga tashlasam, yozganimiz chiqadi mana. Lekin hello ni o'zi kerak emas bizlarga. Endi tagdan boshlasak. Taglar
Taglar nimaga kerak o'zi? Taglar bir yozuv yozamiz va o'shani yozuvni o'zgartirish uchun kerak ular. Ko'rinishini o'zgartirish uchun. Tag nomi, tagning nomi bo'ladi. Keyin tagni ichida hozircha content deb yozib turaman. Mana tag nomi yoziladi. Mana buni bracket dedi. Bracket ochilish bracket, tagda nomini yoziladi va yopilish bracket. Keyin ichiga content yoziladi, nima xohlasangiz yozasiz, o'sha nima o'zgarishni xohlasangiz, undan keyin o'sha bracket ochilish bracket, keyin mana bu narsani forward slash deydi. Taroqlaman. Yaxshi ko'rinish uchun. Mana contentdan keyin o'sha mana biz ochilish bracket qo'yasizlar va forward slash deb qo'ygandan keyin tagini yana xuddi o'sha tagning nomini yozib yopasizlar. Tagini yopasizlar. Mana bu ochilish tag deyiladi, mana bu yopilish tag deyiladi. Ichidagi esa content. Hammasi bo'lib element. Element deyiladi. Endi birinchi bo'lib buni o'chirib tashlaymiz. Birinchi bo'lib paragraf elementidan boshlaymiz. Tekshirishni shu narsalar. Paragraf. Paragraf tagi bu oddiy P bilan yoziladi. P ni bosaman va tabni bossam Visual Studio o'zi tugatib qo'yadi. Bu yopish taglari bilan. Buni ichiga lorem deb yozib tabni yozsam mana bu tekstni chiqarib beradi. Bu tekst o'sha dasturchilar ishlatadi. Masalan, lotin tilida yozilgan o'sha shunaqa narsalarni tekshirish uchun birdaniga tekst kerak bo'lgan paytda shuni ishlatiladi. Keyin xuddi shuni olamanda Ctrl C ni bosib Ctrl copy qilaman, ya'ni o'shani copy qila olaman. Ikki marta xuddi shuni pastidan qo'yaman. Va brauzerda qarasak, mana bu bitta paragraf, mana bu ikkinchi paragraf va uchinchi. Paragraf qilingandan keyin paragraf o'zini yonidan joy ajratadi. Masalan, mana bu tekst bilan bu tekst bir-biriga yopishib qolmagan, yonma-yon emas va arasida joy bor. Paragraf shu narsa uchun ishlatiladi. Paragrafda yozgandan keyin uni nomi kerak bo'ladi. Paragrafni nomi paragraf nomini yozish uchun header ishlatiladi. Header'da 6 ta header bor. Mana H1 dan boshlab H6 gacha. H1 dan boshlasak, H1 da yozib tabni bossak o'zi tugatadi. Men o'zim shu qisqa yo'lni ishlataman. Ham bu ochib, H1 yozib, keyin bilan yozib tugandan ko'ra H1 da bosib tabni bossangiz, o'sha klaviaturadan birdaniga o'zi avtomatik tarzda yozib beradi. Xo'p, H1 dan ichiga header 1 deb yozmoqchiman. Buni control copy qilib olaman. H2 yozaman, tabni bosaman, control V ni qilsam, boyagi yozuv qo'yadi. H3 shu narsa qaytaraman endi. H tab. Control save qilib saqlayman. Faylni o'zgartirganimizdan keyin brauzerni yangilasam, mana bu yerda xato ketibdi. Bracket qolib ketibdi. Mana. Header 1 eng kattagoni va header 6 gacha kichrayib ketadi. Mana shu header buni olib, tekstni nomiga qo'ysa bo'ladi.
Hop, header'dan keyin. Header'dan keyin strong. Strong. Şu elementni o'rganamiz. Strong elementi tekstda masalan biror so'zni qaniroq yozish uchun ishlatiladi. Masalan, ana shu hello so'zini qaniroq yozmoqchiman. Mana. Yaqinlashtiraman. Mana hello so'zi qaniroq yozildi. Bu oddiy so'zlardan ko'ra. Endi masalan, men bu oxirgi so'zni qaniroq yozmoqchiman. Men bu so'zni qaniroq. So'zni chap tarafida tushirib olib bracketni ochamiz. O'sha tag ochish tagini ochamiz va strong deb yozamiz. Strong. Strongni tagini ochganimizdan keyin contentda yozamiz ichiga nima bo'lishi kerakligini va tagini yopamiz. Mana. Hozir shu so'zni essay degan so'zni qaniroq qildik. Mana o'zgardi. Endi strongdan keyin yana urg'u berish uchun biror so'zga emphasize elementi ishlatiladi. Emphasize. Bu so'zni sal o'ng tarafga yotganroq, og'yanroq qilib chiqaradi. EM yozamiz, tabni bosamiz, o'z tugatadi va buni ichiga salom deb yozamiz. Salom. Control C va browserda yangilasam, mana. Salom so'zi o'ng tarafga sal og'yanroq. Bu nima uchun ishlatiladi? Masalan, kerakli so'zlar, ma'noli so'zlarni yoki notanish so'zlarni bildirish uchun. Endi ana shu mana bu tekstdagi ana shu so'zni xuddi shunday qilib urg'u bermoqchiman. Mana bu so'ziga. Mana buni chap tarafidan tagini yozish boshlaymiz. EM va so'zdan keyin tagini yopamiz. Mana o'sha so'z salon tarafiga yotdi. Endi elementlar shu tarafi borki, HTML'da bitta elementni ikkinchi elementni ichiga tiqsa bo'ladi, ya'ni qo'ysa bo'ladi. Masalan, bitta so'zni mana shu so'zni ham qalin, ham o'ng tarafga sal og'yanroq qilmoqchiman. Keyin mana bu so'zni o'chirib turaman. Mana strong elementi qalinroq qiladi. O'sha elementni ichiga EM hozir o'rgangan elementimizda yozamizda va so'zni qaytarib qo'yamiz. Kerakli so'zni mana essay. Essay. O'sha so'zi ham qalinroq ham o'ng tarafga og'yanroq bo'ldi. Xuddi shunday qilib bitta elementni ikkinchi elementni ichiga qo'ysa bo'ladi. Lekin strong elementi bilan boshlandimi shu content strong elementi bilan tugashi kerak. Keyin ikkinchi element oxiridan ikkinchi bo'lib turishi kerak. Masalan, hozir element, keyin strong, keyin element, keyin strong qilish mumkin emas. Xo'p, bundan keyingi element o'rgatmoqchi bo'lgan elementim bu mark. Mark. Bu ham urg'u berish uchun ishlatiladi. Mark, masalan. Mark. Ichiga marklangan deb yozaylik. Bilib olish oson bo'ladi. Mana marklangan so'zi orqa foni sariq rangga o'zgardi. Mana shu dikta so'zini orqa fonini sarqitmoqchiman.
Mark. Mark elementini açıp içiga sözünü kirit ama va mana xuddi o'sha so'z arqa fonini sariqga o'zgardi. Ko'zga tashlanish uchun ishlatiladi bu narsa. Keyin yana bir element bor. U tekstlarni urg'u bermaydi. Urg'u berish uchun emas, tekstlarni o'ng tarafdan chap tarafga bunday o'ynash uchun ishlatiladi. U marki. Hop. Marki xuddi shunday qilib yoziladi. Marki. Mana. Ularni o'z holicha qoldiramiz. Direction qaysi tarafiga o'tishi. Masalan, hozir o'ngdan chapga. O'zgartirmasak, o'ngdan chapga o'tadi. Xuddi shunday qolaversin. Buni ichiga boya aytganimdek lorem tekstini kiritamiz. Masalan, misol qilib ko'rsatish uchun shu tekstni kiritaman. Control Save va browserni ko'rsak, mana o'ng tarafdan xuddi shu tekst o'ng tarafdan o'ynab kelishni boshlaydi. Bundan keyin yana bir element bor. Break degan. Break elementi bu to'xtatish deyiladi o'zi break. HTML'de ise HTML'de bitta elementten keyin yoki tekstten keyin xuddi shuncha joy qoldirish uchun ishlatiladi. Masalan, ikkita so'z yozaman. İkkita so'z yozdim va bu so'zni mana shu world so'zini hello so'zining tagiga tushirishni xohlayman va orasida mana shuncha joy qoldirishni xohlayman. U uchun hello'ni yonidan break elementini kiritaman. Keyin break elementi shunday elementki, u o'zi yopiladigan element. Buni ichiga content kiritilmaydi. Bu faqat bitta liniyadan ikkinchi liniyaga tushirib berish uchun. Undan keyin yozilgan narsalar. Mana hello world. World so'zini tushirib berdi. Agar orasini yana ham kattaroq qilmoqchi bo'lsanglar, break elementini qayta qayta yozsa ham bo'ladi. Mana masalan, endi orasi kattaroq. Mana shu o'zi xo'sh. Bu ichiga o'zi yopiladigan element ekan va ichiga content yozilmaydi. Bundan keyin yana bitta element bor. Horizontal ruler. Ruler degan bu element gorizontalni mana bu chiziq tortish uchun ishlatiladi. HR deb yozamizda tapni bossak o'zi tugatadi. Bu ham xuddi o'sha mana bu breakga o'xshab o'zi yopiladigan element va buni o'zini kontenti bo'lmaydi ichida. HR'ni tush qoldirsak va browserda ko'rsak mana chiziq tortildi. Endi shu chiziqda masalan mana bu tekstni ikkita paragrafni o'rtasiga qo'ymoqchiman. U uchun mana bu paragraf boshlangan joy ekan. Shuni orasida HR deb yozaman. Mana ko'rganingizdek, mana bu chiziq tortildi. Xo'p, o'rgatmoqchi bo'lgan shu videoda o'rgatmoqchi bo'lgan elementlarim va taglarim shular edi. Kelasi videoda elementlarning ikkita turi bor, ya'ni blok element va inline element, ana shu turlarni kelasi videoda o'rganamiz.
videoda blok va inline elementlar haqida gaplashamiz. Blok elementlar bu shunday elementlarki, uni browserda chiqarganda browserni butun kengligini oladi va ulardan onlinki elementlar va o'zlari yangi qatorga pastga tushadi va ulardan keyingi elementlar ham pastga tushadi, o'sha yangi qatorga o'tadi. Inline elementlar esa faqatgina o'ziga keraklikcha kengligini oladi va undan oldin joy bo'lsa yangi qatorga o'tmaydi va inline elementlardan keyingi elementlar ham inline elementlarni o'ng tarafida, ya'ni yonida turadi. Blok elementlardan boshlasak. Namuna. Hop. Block. Block elementlar. Block elementlarga paragraf element kiradi. Doğru. Mana ko'rib turganingizdek, yonma-yon emas. Pastga tushdi va blok elementlarga yana header elementi ham kiradi. Masalan, h2 yozamiz. Lauren. Mana ko'rib turganingizdek, bu headerlar yoniga o'tmadi. Masalan, mana bu header buni yoniga o'tib, mana bu yerda turmadi. Yangi qatorga tushdi va arasiga joy qoldirdi. Blok elementlar o'zini atrofida joy qoldiradi. Xo'p. Hozir bularni o'zini chegarasini ko'rsatish uchun ozroq CSS dan foydalanaman. Browserga o'sha chegarasini hozir chiqaraman. Xuddi ko'rib turganingizdek, elementlarimiz browserni butun to'liq kengligini oldi va atrofida joy ajratilgan va yangi qatorga o'tgan. Endi inline elementlarga kelsak. Inline elements. Inline elementlarga image, ya'ni rasm qo'yish uchun ishlatiladigan element ishlatiladi. Ya'ni o'sha rasm qo'yadigan element inline elementlarga kiradi. Undan keyin link uchun a element ishlatiladi. Link uchun masalan href nichiga hozircha http hozircha shu linkda yozib turaman. Bu img element va anchor manba a elementlariga hali yana qaytib kelamiz va alohida video qilib o'taman. Hozircha shular inline-ligini tushuntirish uchun hozircha yozib turaman. Bulardan keyin break elementi ham inline elementlarga kiradi. Hop, link chiqdi. Img
Browser'da kurutturganızda rasımlar, yani IMG elementi, inline element bugan üçün kengligini kerakligicha oldu ve ondan keyingi inline elementler onu yoniga o'tdi. Linklar ham inline element bugan üçün xuddi shunday ularni yoniga o'tdi. Bu yerda break qo'ysak, linklar pastga tushadi. Mana. Xo'p, shundan bilsak bo'ladiki, o'sha blok elementlar, ya'ni paragraf yoki header shunga o'xshagan blok elementlar butun kengligini oladi va inline elementlar esa faqat keraklikcha element kengligini oladi. Endi yangi bir element ko'rsatmoqchiman. Division elementi. Division elementi bu xuddi bir qutiga o'xshaydi. Qutining ichiga nima qo'ysangiz, keyin qutini qayerga borsangiz, o'sha ichidagi narsalar ham o'sha qutti bilan boradi, to'g'rimi? Xo'p. Division ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Division elementini ichiga qolgan elementlarni qo'yasizlar va divisionni masalan o'zgartirsanglar bu elementlarga ta'sir qiladi. Bu division elementlariga hali ko'p to'xtalamiz CSS kurslarimizda. Ungacha hozircha tushunish kerak bo'ladigan masala shu. Hop, keyin yana ikkita qo'shimcha elementlarga qisqacha to'xtalib o'tsam. Bular sub va sub. Bular ko'pincha matematika yoki mana bu kimyo yoki shunga o'xshagan fanlarni browserda chiqarayotguncha ishlatiladi. Masalan, nima deb yozamiz? Salom. Salom yozuvi chiqdi. Salom yozuvi. Dan keyin bu yerda 2 yozamiz va bu yerda A yozamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek 2, ya'ni sub elementi 2 ni ichidagi contentini kichikroq qilib tepaga chiqaradi. A sub esa pastga tushiradi kichikroq qilib. Bu masalan pastga tushirishi kimyo fanlarida ishlatiladi, bu esa matematika fanlarida ishlatiladi. Shunaqa elementlar ham bor. İstimaldi. Şu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shular edi. Keyingi videoda listlarni o'rganamiz. Video kursda listlar haqida gaplashamiz. Listlar o'zi nimaga kerak? Masalan, biror nimani ro'yxatini tuzatgancha kerak bo'ladi. Listlar ikki xil bo'ladi. Sortlangan va sortlanmaganlar bo'ladi. Birinchi, keling sortlanganlarni ko'rib chiqamiz. Hop. Sortlangan listlar order lists deydi va OL elementini ochiladi. OL'ni ichiga nechta narsa kerak bo'lsa, nechta elementimiz yoki nechta listimiz bo'lsa, o'shani LI yozib tabni bosamiz. Va buni ichiga masalan mevalar yozamiz. Yana buning ichiga kitoblar yozamiz. Keyin qarasak, browserda mana sortlangan, ya'ni birinchisi bu mevalar, ikkinchisi bu kitoblar deb chiqadi. Mana shu listlar. Endi sortlanmagan listlarni ko'ramiz.
Unordered lists. Siz yani mesela OL ne olsayla uşa man bu OL digene ordered list digene unordered list ise UL UL ne çekeyim kut düşünler kılıp yazıp kuramız meyveler deyiniz yani list ne çekeyim kitaplar deyiniz yen yana list ochib daraxt deymiz ana endi bu sortlanmagan list chiqaradi sortlanmagan degani bu o'sha raqamlanmagan bo'yicha masalan 1 2 bu sortlangan edi bu nuqtalar qo'yilgani sortlanmagan bo'ladi. Xo'sh, endi listlarni bir-birini ichiga ham qo'ysa bo'ladi. Masalan, endi buni nested list, hozir nested lists deydi buni inglizchada. Nested lists. Nested degani bir-birini ichiga kirgani degani nested bo'ladi. Xo'p, endi men bunday qilmoqchiman. Bozorga borib nimalarni olishini listini tuzmoqchiman. Birinchi bo'lib unordered list tomoshaman. O'sha sortlanmagan list uchun UL yozaman. Bunchaga listlarni qo'shaman. Birinchi bo'lib kitoblar toplar list. Sa kitoblar yana keyin nima qilish mumkin? Bozordan nima olish mumkin? Xo'p, kitoblardan keyin sabzavotlar olish kerak ekan. Yana meyvalar olamiz. Meyvalar. Mana eng pastda chiqib keldi. Mana eng pastda chiqib keldi. Endi men meyvalarni sanab o'tmoqchiman. Qaysi meyvalar kerakligini. Birinchisi masalan olma, ikkinchisi shaftoli, masalan, uchinchisi yana nima shunga o'xshagan bironta meyva. U uchun meyvalar meyvalar mana xo'p meyvalarni o'ziga yana sanab o'tish uchun o'sha meyvalarni meyvalar so'zidan keyin UL deb yozaman chiqarib yo'q ordered list kerak ya'ni sortlangan list kerak OL deb yozaman raqamlari bilan chiqish uchun OL'ni ichiga o'sha sanab o'tiladigan meyvalarni otini yozaman. Masalan, olma, shaftoli, keyin yana banan yozamiz. Banan. Shu sabzavotlarni pastga tushaman. Ko'rinishi yaxshiroq bo'lish uchun. Mana. Mana bu bozorga nima kerak bo'lsa, bozordan nima olib kelish kerak bo'lsa, o'shani listi. Ya'ni kitoblar kerak bo'ladi, meyvalar kerak bo'ladi. Keyin meyvalarni sanab o'tamiz, meyvalar qaysi meyvalar kerakligini. Birinchi olma kerak ekan, ikkinchi shaftoli kerak ekan, uchinchi banan kerak ekan. Meyvalardan keyin sabzavotlar kerak. Xuddi ana shu listlar bo'ladi. Keyin listlarni o'rganishni sababi CSS da bu ham juda ham kerak bo'ladi. O'sha yonma-yon turadigan knopkalar uchun
keyin masalan bu raqamlangan va mana bu nuqtali listlari eng asosiysi bo'ladi. Bularni ham o'zgartirsa bo'ladi yoki umuman olib tashlasa bo'ladi. Shu nuqta yo birlarini yoki to'rtburchak, uchburchak shunaqa narsalar ham qisqa bo'lasi esasda. Xo'p, shu videoda faqat shularni tushuntirmoqchi edim. Rahmat. Bu videoda linklar haqida gaplashamiz. Linklar o'zi ikki xili bo'ladi. External tashqariga va internal ichki. Internal links. External deganda masalan boshqa bir internetdagi saytni linkini qo'ysangiz, o'sha external bo'ladi. Internal esa sizni o'zingizni kompyuteringizdagi bironta faylga o'tsa, o'sha internal bo'ladi. Ya'ni ichki bo'ladi. Xo'p. Birinchi bo'lib externaldan boshlasak. Linkni yozish uchun A elementini ishlatamiz. Ya'ni anchor deydi. Anchor. Mana bu kemalarni katta temiri bo'ladi-ku. Ilgak dedi. O'shani anchor dedi inglizchasi. Hop. O'sha elementni A ni bosib, tab ni bosgan paytingiz, mana bu href chiqib keladi. Bu element ochilayotgan paytda, tagda ochilayotgan paytda shunga o'xshagan attribute qo'shiladi. Hrefni attribute dedi. Attributelar haqida hali yana gaplashib o'tamiz. O'sha attributelar shu ochilish tagini ichiga qo'yiladi. Elementdan keyin, elementni nomidan keyin. Xo'p. Href nima uchun kerak? O'sha linkni adresini ana shu hrefni ichiga kiritiladi. Masalan, external bo'lgani uchun external saytlarni https yoki http bilan yoziladi. S bu secure degani, xavfsiz degani, o'shani bildiradi. Xo'p, https dan keyin colon double slash masalan, men Google ni o'zini rasmiy saytiga o'tadigan link qilmoqchiman. 3w yozasiz, ya'ni World Wide Web, adashmasam, va google.com. Mana bu linkimiz. Endi linkni yozuvini contentni ichiga yozamiz. Google'ga link. Control save. Browserda mana bu yozuv ortiqcha. Browser buni comment qilaman. Mana Google'ga link. Sizga bo'lsangiz rangi ko'k va tagida chizig'i bor. Buni ustiga bossangiz Google'ning rasmiy saytiga o'tadi. Mana shu external link deyiladi. Bunga hozir bossak, xuddi shu page'da o'zida ochdi Google'ni, lekin biz shunday qilmoqchimizki, masalan, Google'ni ustiga bosgan paytimiz yangi aknoda ochish kerak. Yangi tabda ochish kerak. Unga yana attribute qo'shamiz. Target degan. Target underscore blank. Endi bosganimizda yangi aknoda ochilish kerak. Mana yangi oynada ochildi. Xo'p. Endi masalan Google emas, YouTube'ni yoki boshqa masalan Asus'ni rasmiy saytini linkini qo'ymoqchimiz. Asus.com deb qidirasizlar. Mana Asus'ni rasmiy sayti. Masalan Asus'ni linkini qo'ymoqchi bo'lsanglar, men bu joyga bir marta bossanglar va Control Copy deb bossanglar
Ana şu linkini kopya qilgan bo'lasizlar va programmamızın o'zini linkini o'rniga asosnikini qo'ysa xuddi shunday ko'rinadi. Buni o'rgatganim sababi boshqa saytlarni o'zingizning saytingizda ichiga ham kiritsa bo'ladi. Ya'ni boshqa saytlarga o'zingiz saytingizda linklarni qoldirsangiz ham bo'ladi. Mana endi asus.com ga o'tadi linkimizga bo'lsak. Yangilamamiz. Mana endi asusga o'tadi. Mana. Endi bu externaldan tashqari internal linklar ham bor. Bu mana bu https siz yoziladi. Ya'ni HTTP'nin o'zini o'rniga faylning oti, keyin undan keyin extension deydi, ya'ni formatini yozsa, o'sha faylni ochib chiqaradi. O'sha yozuv yozilgandan keyin mana bu content ichidagi. Hozir men desktopimda, ya'ni mana bu yerda boshqa page yozmoqchiman, Google page, uni nomini birinchi saytim deb yozaman. Text document birinchi saytim .html. Endi men shunday qilmoqchimanki, mana bu yerda birinchi saytim deb yozamanda linkini chiqaraman. Hozir ishlab turgan saytimizda, pageimizda, ya'ni keyin o'sha linkni ustiga bosgan paytda birinchi saytim, ya'ni yangi pagega o'tadigan qilamiz. HTTP'ning ichiga endi HTTPS qilib external yozmaymizda, internal yozamiz. Ya'ni fayl nomini o'zini yozib qo'yamiz. Ya'ni men bu birinchi saytim. Shuni olib, shu yerga qo'yaman. Ana birinchi saytim. Birinchi saytimni ichiga masalan, salom. Bu birinchi saytingiz deb yozib yozib qo'yaman, o'tgan paytimiz bilinishi uchun. Desktop birinchi saytim. Birinchi saytim formatini yozish qolib ketibdi. .html deb yoziladi. Mana birinchi saytim o'tilgan payti mana birinchi saytim o'tildi. Va salom, bu birinchi saytingiz deb chiqib keladi. Xo'sh, linklar shu uchun ishlatiladi. Ustini bosilgan paytda boshqa saytlarga yoki boshqa fayllarga o'tish uchun. Agar shunday paytlar bo'ladi, ikkita mana bu page yonma-yon turmaydi. Masalan, bittasi boshqa papkaga turadi, to'g'rimi? O'sha paytda aniq joyini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Faylni nomini o'zini yozib qo'yish faqatgina qachonki men o'sha ikkita fayl birga turgan paytda qilsa bo'ladi. Masalan, papka ochib, birinchi saytimni o'sha papkaning ichiga qo'ysam, buni qilsam topolmaydi. Topolmagani sababi bizga aniq joyini ko'rsatishimiz kerak. Ko'rsatish uchun mana shu birinchi saytimni chap tarafidan papkaning nomini yoziladi. Papkaning nomini folderni o'zini qo'yaman. Yozish osonroq bo'ladi. Folder deyman va forward slash deb yozamiz. Qo'yamiz deganim. Va saqlayman. Endi ochib qarasak, ochilishi kerak. Mana
Doğru. Açıldı. Salam bu işe. Kingi sayt gibi. Şu videoda etibar mahsus bugün narsalarim şu idi. Yani linkler, yani o'sha ikki xil turi, external va internal linklari. Va rahmat. Bu videoda sizlar bilan saytimizga browserga rasm qo'yishni va o'sha rasmni ustiga bosganda boshqa saytlarga o'tishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib resolution nimaligini bilib olaylik. Resolution bu ini necha piksel va balandligi necha pikselligini bildiradigan narsa. Piksel deganda shunday narsaki piksel masalan mana bu ekranimda mana bu ini 1920 piksel, balandligi esa 1080 megapiksel. Mana shu balandlikda 1080 ta piksel bo'lgan. Mana bu kichkinagina nuqtacha bo'ladi-da, 3 rangda yonadi. Qizil, ko'k va yashil. Masalan, mana bu yerda hozir ko'k rangi ko'proq yonib turibdi. O'sha 3 ta rang bir xil yongan payt va bor darajada yongan payt oq bo'ladi. Hammasi bir xil yonib, sal xiraroq yonsa, kulrang rangiga kulrang rangi kelib chiqadi. Xo'p. Kompyuterlarda ham bu resolution o'zgartiradigan narsa bo'ladi. Mana meniki 1920 ga 1080 bu full HD degani. O'rtacha tiniq degani. Bundan keyin 4K dedi-ki, bu bundan ham tiniqroq bo'ladi. 2000 ga 4000 mi atrofida bo'ladi. Ko'p hozirgi laptop, mana bu kompyuterlar, noutbuklar hozirgi paytdagidan oldinkilar ko'plari mana shu resolutionda bo'lgan, ya'ni bu HD, oddiy HD, bu esa full HD. HD degani inida pikseli kamroq bo'ladi, ya'ni biror nima chiqarsa rasmda sal xiraroq bo'ladi full HD'dan ko'ra. Endi rasm tortib olamiz. Mana rasmi ham ko'rsatilgan. 1280 ga 720 HD, 1920 ga 1080 full HD va ana shunda quad HD, 4K va mana bu 8K. Ana shular resolution deydi. Keyin Google ga masalan rasm qidiradigan bo'lsak, mana bu yerda resolution chiqdi. Mana bu rasmni o'zini resolutioni 800 ga 440 ekan. Ya'ni balandligi 440 ta piksel bor ekan, inida esa 800 ta piksel bor ekan. Tiniqligi bo'ladi, ana shuni masalan tortib olmoqchiman. Chiroyliroq rasm tortib olaylik. Xo'p, shuni o'zi ham o'tkazadi. Save image as deyman. Join tanlayman, desktop. JPEG formatda otini IMG deb saqlayman. Mana bu yerda tushdi. Bu rasm saltan normal ekan. Xo'p, birdan chiqib ketamiz, saytimizni ochamiz. Endi o'sha rasmni mana bu brauzerda chiqarmoqchiman. Bu uchun IMG elementini ishlataman. Source. SRC degani source degani, ya'ni o'sha rasm qayerda turganini yozish kerak bo'ladi buning ichiga. img.jpg. Mana source berildi. Source attributga o'sha adresini beriladi rasmni. Alt alternative attributni ichiga esa agar rasm ko'rinmay qolsa nima yozuv chiqarishda yoziladi. Masalan, buni ichiga resolution photo qo'yamiz. Mana rasm chiqib keldi. Agar rasmni nomini o'zgartirib topmasin deyman, unaqa rasm yo'qligi uchun topa olmaydi.
top olmagani uchun resolution photo deb taxmin emas, o'sha nima rasm bo'lganligini shu yerda yoziladi. Mana boyagi rasmimiz mana shu bular. Buni kengligini masalan saytimizda har doim to'liq turishi, masalan, yonlari, anshuni hammasini CSS da yoziladi. Hozircha faqat rasmni qo'yishni o'rganamiz. CSS da esa o'sha balandligi, eni, keyin masalan, ne ustiga olib borganda nimalar bo'lishini hammasi CSS da qilinadi. Xo'p. Rasmni chiqardik. Rasmni ham xuddi shunday boya aytganimdek. Agar boshqa papkada bo'lsa, men bu masalan arxivda ichiga tiqib qo'yamanda. Keyin qidirib ko'rsam, rasm topilmaydi. Chunki bizani HTML faylimiz rabochiy stolda turibdi, rasm esa arxiv degan papkada turibdi. Keyin o'sha rasmni topish uchun archive papka nomini yozaman. Va qidirsam chiqib keladi. Xuddi shu. Endi men shunday qilmoqchimanki, men bu rasmni ustiga bosilsa, asosni saytiga o'tishni xohlayman. Shu rasmni ustiga bosilsa. Copy qilaman. Xo'p. Encore boyagi mana asosni yozib bu yerda chiqdi mana bosilsa o'tadi. O'tgan darsimizni o'tdik. Rasm qo'yishni o'rganing. Endi qanday qilsak mana shu rasmni bosilsa o'tadigan qilsa bo'ladi. Qanday qilsak? Xo'p, bir-birini ichiga qo'yish kerak. Lekin qaysini qo'yib o'ylab ko'ringlarchi. Xo'p. Image da o'zi self closing, o'zi yopiladigan element. Mana ichiga content qo'yilmaydi, to'g'ri? Ha. Endi lekin attribute ichiga qo'ysa bo'lar. Mana content asosni qo'ydik. Ana shu content o'rniga img ni qo'yamiz. Ctrl P. Ana endi rasmni ustiga bossak, o'sha asosni saytiga o'tadi. Mana qilgan ishimiz o'sha attribute o'tgan dars o'rgangan attributimizni ichiga image'ni kiritdik. Attributni men bu anchor linkni ichiga rasmni kiritdik. Rasm kiritmasdan buni ichiga paragraf yoki header ham kiritsa bo'ladi. Masalan, anchor deyman, yana linkni qo'yaman. Yo'q. Va content ichiga h1 kiritaman. Kattaroq yozuv chiqadi. Link deb yozaman linkning nomini. Mana linkni yozib kattaroq qildim. Ya'ni o'sha anchorni ichiga endi linkni ichiga h1 ni kiritdim. Linkni bossam asosga o'tadi. Xo'p. Form, ya'ni ma'lumotlarni saytga jo'natishni o'rgatamiz. Sayt videomizning oxirida mana bunga o'xshagan ko'rinishda brauzerda chiqaramiz. Birinchi bo'lib ma'lumotlarni olib saytga jo'natish uchun bizlarga form elementini kerak bo'ladi. Form yozamiz. Action. Action attribute bu
o'sha ma'lumotlarni olib saytga jo'natish, ya'ni saytni backend qismiga jo'natish kerak bo'ladi. Hozircha buni ushtirish qoldiramiz. Chunki backendga JavaScriptdan keyin, JavaScript kursidan keyin kelamiz. Hozircha ushtirish qoldiramiz. Formni ichiga ma'lumot kiritmoqchi bo'lsak, input deb yozamiz va type turini text deb yozamiz birinchisiga. Mana buni text yozish uchun bir joy ajratildi. Bu tekstni yonidan label qo'yaman, ya'ni bu tekstga nima kiritilishini aytib turadigan narsa. Label deb yozamiz. Buni ham form ham tushirish qoldiramiz va ism deb yozamiz. Ko'rganingizdek, ism kiritiladigan joy ochildi. Endi xuddi shu narsani olib familiyani kiritmoqchiman. Labelni o'zgartiraman. Familiya deyman. Ana. Bu input elementi o'zi yopiladigan element hamda input element bu inline element bo'lganligi uchun bitta inputdan keyin ikkinchisi o'ng tarafiga o'tib qoldi. Ya'ni bitta element o'sha input elementi butun kengligini olmadi browser. Buni yonma-yon qilish uchun division elementini ishlatamiz. Chunki division elementini o'zi blok element bo'lib browserni butun kengligini oladi va bundan keyingi elementlar pastga tushadi. Division elementini yopaman. Division'ga olganimdan keyin pastga tushadi. Hozir bir-biriga mana hozir birinchi elementimiz ikkinchisi bilan birga qoldi, birga yopishib qoldi. Buni ajratish uchun birinchi division tugagan joydan keyin break elementini qo'yaman. Break elementi oldingi darslarimizda o'rganganimizdek arasiga joy qoldirish uchun kerak bo'ladi. Xo'p. Tekstdan keyin input email kiritish uchun input yozamiz. Input deymiz. Type ya'ni turini email qo'yamiz. Hozir biz o'rganayotgan HTML bu HTML 5 bo'ladi. HTML 5 da shu tur qo'shildi, ya'ni emaildan tashqari biror tekst yozilsa email kiriting, ya'ni o'sha sabachka belgisi bo'lgan email kiriting deb chiqaradi. Tekshirish uchun yaxshi o'sha emaillarni tekshirish uchun. Bunga ham label qo'yaman. Mana pastidan email deb chiqdi. Bunga masalan email elementidan keyin raqam kiritish uchun input yozamiz. Masalan, yoshingiz deb yozamizda input va turini number tanlaymiz, ya'ni raqam. Endi brauzerda qarasak, yoshingiz deganda ko'rinadi, masalan, yoshingizni tanlab qo'ysangiz bo'ladi. Yana bu birinchi ko'rinayotgan payti masalan 0 dan boshlaydi. 0 dan emas, masalan biz 30 dan yoki 25 dan boshlashni xohlaymiz. O'sha uchun value'ni 25 deb yozaman masalan. Va mana birinchi bo'lib 25 dan boshlanadi. Va pastga tushirish. Xo'p, undan keyin yana tug'ilgan sanani yozishimiz uchun sanani kiritish kerak bo'ladi. U uchun bizlar input type date ni ishlatamiz.
label qaldırama. Mana input type o'sha turini date qilingandan keyin tug'ilgan sana deb kalendarni chiqarib beradi. Mana masalan xohlaganimiz tanlasak bo'ladi keyin. Yana bitta tur bor, u men bu parollarni yozish uchun kerak bo'ladi. Label. Parol deymiz labelga. Label o'zi shart bo'lmagan narsa, masalan men bu yozib label va shu shart bo'lmasa ham o'zi ham tursa bo'ladi, lekin labelni qoldirish ta maslahat beraman. Qoldirsa ham bo'ladi. Xo'p. Parol. Endi input turini password deb yozaman. Ana endi parolni kiritganimizda parol nimaligini ko'rsatmaydi mana. O'rniga nuqtalar ko'rsatiladi. Endi placeholder degan attribut haqida aytib o'taman. Placeholder mana shunaqa yoziladi. Keyin u inputlarni ichiga kiritiladi. Input yozuvidan keyin ochilish tagidan keyin masalan mana bu tipni yonida shu yerda masalan placeholder deb yoziladi. Bu nima uchun kerak? Masalan mana bu ismdan boshlasak ism yoziladi. Men bu mana bu joyda yozuv chiqishini xohlaymiz. Masalan, ismingizni kiriting degan. U uchun o'sha inputga boramizda yana bitta attribut qo'shamiz. Ya'ni o'sha boya aytgandek placeholder. Placeholder uni ichiga esa double quote ichiga nima xohlashimiz, nima xohlayotganimiz yozamiz tekstda. Masalan, ismni kiriting. Mana ismni kiriting deb yozuv chiqdi. Ismni kiritganingizdan keyin bu yozuv yo'qoladi. Xo'p, endi buni chiqaman. Bola bilan qo'shilib qolmasligi uchun hop yana rank mana hop endi yana bitta input turi bor, bu tekst kiritsa bo'ladigan, ya'ni xatlar yozishga kerak bo'ladi. Bu uchun text area deb yozamiz, input yozmaymiz, bunga text area deb yoziladi. Bular qo'shtirish qoladi va text area'ni ichida text area'ni shtirish qoldiramiz va qarasak text area mana bunday holatda turgan bo'ladi. Text area'ga ham label beraman. Xat degan. Masalan o'sha saytni yozgan odamlarga yoki saytga bir xat qoldirmoqchi bo'lsangiz, shunday yoziladi. Shunday qilib katta kichik qilsang bo'ladi. Xat qoldirish uchun. Undan keyin yana variantlar berib turadigan input ham qilsa bo'ladi. Uni select deb elementni nomini yozamiz va selectni ichiga variantlarni yozamiz. Qani nechta variant bo'lsa, xohlaganimizni yozamiz. Variantni option deb yozgan. Optionni ichiga content nomiga nima ko'rinishini xohlasak, o'shani yozamiz. Masalan, men jinsini belgilaydigan o'sha input qilmoqchiman. Birinchi variantimiz erkak bo'ladi.
İkinci variant. Ayol buladı. Yine kısaca label bir bu tamam. Cinsi. Bana cinsi böl label ve o çıkanımızda hoklagan variantımızı tanısak buladı. Evet. Xo'p, buni hammasini masalan kiritib bo'lganimizdan keyin men bu ma'lumotlarni buni saytga jo'natish uchun submit button submit qilishimiz kerak, ya'ni o'sha ma'lumotlarni o'rab jo'natishga. U uchun submit input submit turini ishlatamiz. Input text o'rniga submit. Buni yoniga yana attributlar qo'shiladi. Bu mana submit knopkasi chiqib keldi. Submitni bosgan paytimiz hamma ma'lumotlar backendda yozilgan programmaga borib tushish kerak bo'ladi va o'sha yerda ishlanadi. Lekin hozir backend programmamiz yo'q, o'sha uchun hozircha ishtirok qilmaydi. Bilishingiz kerak bo'lgan narsa, submit shuni bosilgan paytda hamma ma'lumotlarimiz bir joyga ketadi. Yana knopka ham qilsak bo'ladi. Knopkani button deb yoziladi. Knopkani ichiga masalan o'sha nima yozuvini ko'rinishini xohlasak, o'shani yozamiz. Masalan, men click me deb yozaman. Unga bos deyilgan degani click me. Mana click me. Buni ham ustiga bossak hech nima o'zgarmaydi. Bu o'zi knopka nima uchun kerak bo'ladi? Masalan, men o'zimning saytimda mana bu knopka qorong'u qilish uchun ishlatiladi saytni. Kechqurun masalan qorong'u qilib ishlatish uchun. Mana shu ham button yordamida ishlatiladi, qo'yilgan. Buttonni yonida attribute bo'ladi, masalan click. Click degan. Keyin o'sha bosilganda JavaScriptdagi qaysidir funksiya ishlashni boshlaydi. HTML kursida ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Bular men ko'rsatgan narsalar. Eng asosiysi, ya'ni o'rganishni boshlayotgan paytda eng kerakli bo'ladigan narsalar va bularni bilgandan keyin qolgan juda ham murakkab yoki juda ham mayda-mayda unchalik kerak bo'lmaydigan narsalarni bularni bilgandan keyin bilsa ham bo'ladi. Xo'p, bu fundamental bilim edi HTML bo'yicha. Xo'p, HTML ko'rib turganingizda design HTML'da kılmaya da fakat sayıdan nima borligini HTML'da yazmamız.